Assalomu alaykum, sizlar bilan YouTube foydali kanali. Xo'p, bugungi videoda sizlar bilan 25-30 kun ichida daromadga chiqish haqida gaplashamiz. Xo'p, ko'rishimiz mumkin, bu bizning kanalimiz, albatta qo'shilib olinglar. Yerda foydali deb yozsangiz chiqadi va qisqacha bizning xizmatlarimiz haqida tushuntirib o'tib ketaman. Bu bizning YouTube kursimiz. Shuncha narsa atigi 290 ming so'm. Va bizning raqam tasdiqlab berishimiz atigi 10 ming so'm. Kanal ochib berishimiz atigi 49 ming so'm. Mana shu yerda hamma narsa bo'ladi ichida. Mana bu profilimiz yerda foydali YouTube kanalimizni описание si turibdi va mana bu yerda admin deb yozib qo'yganman. O'sha adminga yozsanglar, shaxsan o'zim bo'laman. Xo'p, sizga strategiya. Bu bizning kanalimiz. Xo'p, birinchi bo'lib nima bo'ladi? Biz sizga ikkita professional YouTube kanal ochib beramiz. Va sizga professional yo'nalish beramiz va o'sha yo'nalish bo'yicha siz kanal yuritasiz. Kanalni yuritasiz va 20-25 kunda ichida monetizatsiyaga olib chiqishga strategiya beriladi va undan keyin sizga yo'nalish va strategiya beriladi va oxirida monetizatsiya. Monetizatsiyaga chiqqandan keyin ulab beriladi va sizga yetishga ham yordam beriladi. Hammasi komplekt, narxi judayam arzon narxda, judayam shuncha narsaga вообще arzon narx. Men sizga oxirroqda aytaman narxini. Xo'p, tushuntiraman sal. Sizga bitta bunaqa kanal emas, 49 minglik kanal emas. Undan sal yaxshiroq, ya'ni proksi bilan ochilgan kanal beriladi. 79 minglik ikkita kanal beriladi va sizga yuritadigan yo'nalish beriladi. Va полный monetizatsiyagacha sizga yordam beriladi va monetizatsiyaga chiqqandan keyin ulab beriladi. Pulingiz masalan 200-300 dollar tushadigan bo'lsa birinchi oyiga, o'sha pulingiz yechib beriladi. Xo'p, buni общий narxi atiga 100 ming so'm. Siz tasavvur qilinglar, mana bu 80 minglik kanaldan ikkita 160 ming yo'nalish, undan tashqari strategiya, monetizatsiyaga ulash hammasi sizda 500 mingdan oshib ketadi. Siz bitta dona komplekt olasiz, narxi esa atigi 100 ming so'm bo'ladi. 100 ming so'm narxi. Bunaqa narx yo'q. Men sizlarga ishontirib ayta olaman, bunaqa narx yo'q. Xo'p. Kursimiz haqida ham mana ko'rishinglar mumkin. Hamma narsani yozib qo'yganmiz. Telegram kanalimizga albatta qo'shilib olinglar. Strategiya shu. Biz sizga полный yordam beramiz, полный olib chiqishamiz. Bizning личка mizga yozadigan bo'lsanglar, mana shu личка ga yozadigan bo'lsanglar, men o'zim ishlagan pullarimni, o'zim ishlagan kanallarimni rasmlargacha ham tashlab beraman sizlarga. Xo'p, videomiz qisqacha edi. Men просто tezroq qilib berish, inshaalloh tezroq monetizatsiyaga chiqishinglarga yordam beraman. Video shulardan iborat. Agar raqam kerak bo'lsa 10 ming so'm yozsanglar tasdiqlab beramiz. Kanal 49 ming so'm. Bu yoqda esa kursimiz. Bemalol yozsanglar, сразу 10-15 daqiqa ichida balkim сразу yozganinglarga ответ beramiz. Bundan oldingi videolarni ko'rib olsanglar bo'ladi. U yoq videolarda biz teleskop yo'nalishi bo'yicha video ham chiqarganmiz, yo'nalish. Hammalarga xayr, sog' salomat bo'linglar.